Aleykum, mening kanalim ishtirokchilari. Bugun yana sizlar bilan Xotanov Ozodbek. Bugun men sizlarga qanday qilib internetdan pul ishlash yo'llarini o'rgatib o'taman. Buning uchun sizlarga hamma telefonlarda bo'lgan Google dasturi kerak bo'ladi. Google'ga kiramiz. Hozirda eng ommabop böyle yotganda bu internetten pul işler. Hozirda ko'p kişi bunu bilmaydi, lekin bu rostda men sizlarga o'zimning kanalimda faqat rostlarni aytib o'taman. Buning uchun sizda sizga o'zingizning payer Kiwi kashluklaringiz bo'lsa, shunga o'tkazib olasiz. Undan Uzcard'ga va Uzcard'dan Lipovitdan narsa xarid qilishingiz mumkin. Boshladik. Google'ga poisk beradigan joyiga kolxoz net deb yozasiz. Kolxoz net. Vizlon kerak emas, bu shunchaki chiqqan kolxoz net dasturiga kirasiz. Bu o'zim ham pul chiqaryapman kashlogimga. Hozirda siz bunga 25 rubl qo'ysangiz ishlashingiz yanada tezlashadi. Qo'ymasangiz ham ishlayverasiz, chunki har kunlik bonusi bor. Ko'proq ishlashni xohlovchilar qo'yishi mumkin. Agar siz ishonmayotgan bo'lsangiz, 1-2 hafta ishlab pul to'dalang va uni chiqarib oling. Chiqarib olsangiz agar olasiz ham, ishonmaydiganlar uchun da bu chiqarib olgandan so'ng pul qo'yishingiz mumkin. Kirdingizki, mana bunday o'yin kelib chiqadi. Telefonlarda, kompyuterda kattaroq registratsiya tugmachasini bosasiz. Registratsiya da. Mana sizga shunday o'yin kelib chiqadi. Bu yerda siz mana bu vash pseudonim. Bu degani akkauntingizdagi Google akkauntingizdagi yozilgan ism, ya'ni masalan mening ismim Ozodbek, Ozodbek deb yozaman. Men Ozod 07 deb yozmoqchiman, chunki u yerda Ozodbeklar ko'p bo'lishi mumkin. Ozod 07 deb yozdim. Endi yana sizlarga email kerak bo'ladi. Emailda o'zingizning emailingizni yozishingiz mumkin. ozodbek@gmail.com parol, emailni parolini yozsangiz agar sizga osonroq bo'ladi. Mana men yozdim email parolini. Yana bir bor takrorlang deyapti. Takrorladim. Endi ana bu yerda sizning Robert yoki Robert emasligingizni, odamligingizni tekshiruvchi aniq shu yerda ko'rayotgan soningizni yozishingiz kerak. Masalan, bu yerda 45 5 0 11. Ana bu galochkani qo'yasiz va registratsiya tugmachasini bosasiz. Mana men registratsiya qilib bo'ldim. Mana sizga bunday nima kelib chiqadi. Ana o'zi yozilgan bo'ladi. Yozing desa yozasiz. Qaysi nimani kiritganingizni aniq yozishingiz kerak. Ana men yozdim. YT, ya'ni Robertni bosasiz. Bosdingizki sizga rasmlar kelib chiqadi. Yo'q, menda kelib chiqmadi. Agar o'zi xohlasa beradi, xohlamasa yo'q. Tichkanni bosangiz bo'ldi. Mana bunday o'yina kelib chiqadi. Siz bu yerda tushuntirib aytadigan bo'lsam, partnyor bu nima? Sizning sizga bu silka beriladi. Silkadan siz odamlarga uni tarqatsangiz, o'sha orqali sizga kirsa agar sizga pul uning nimasidan foiz keladi, lekin undan 100 so'm puli bo'lsa, undan hech nima kelmaydi, sizga foiz keladi. Для покупки shu yerda o'yinning o'zidan tovuq, echki, cho'chqa, mol va qo'y sotib olishingiz mumkin. Shu uchun vivod uchun bu kashlogingizga tashlab olish uchun pul. Partnyorski shundan partnyorlaringizdan kelgan foyda. Fermaga kiraman.
mana firmaga kirdi. Bu yerda sizga nechta nimalar borligi ko'rinadi. Menga hozir 25 rubl kirgizgan edim. Ikkita tovuğum bor. 25 rublga bitta echki sotib olgan edim. Echki soatiga 600 litr sut beradi. Buni sotasiz 600 rubl degani 6 serebro. 3 serebro sotib olishingiz uchun 3 serebro chiqarishingiz uchun. Vivodni bossak agar ana Payer, Kiwi va boshqa Beeline faqat Rossiya nomerlariga bo'ladi. Beeline, Megafon, MTS, Teleki, Visa kartalariga va boshqalar uchun chiqarib borishingiz mumkin. Fermaga qaytamiz yana. Skladga kiramiz. Bu yerda sizning tovug'ingiz, sigiringiz va boshqalar necha nima sut, tuxum va jun shunga o'xshash narsalar borligini ko'rsatadi. Masalan, menda 1076 ta tuxum, 3229 litr sut bor ekan. Sabratsiya qilasiz. Mana bu yerda 0 litr bo'lib qoladi, skladda esa shuncha bo'ladi. Keyin siz targovaya lavkaga kirasiz. Bu yerda siz продать bosasiz, hamma narsa sotiladi. Bu yerda aytib qo'yibdi, 100 ta sutni tuxumi bunda farqi yo'q. 100 ta narsa 1 serebro. Menda 4309 ta seriyani 43,09 serebroda sotdim. Buni endi taq 50 ga 50 qiladi. Sotib olishingiz uchun va kashyoka chiqarish uchun 21 yarim rubldan serebrodan bo'lib chiqdi. Bu degani 2,1 rubl. 0,21 rubl degani. Bu endi sekin-sekin ishlayverasiz kuniga. Eng kamida hech nima kirgizmasdan 5 rubl ishlashingiz mumkin. Bu sizning kirmasangiz ham bu yig'ilib boraveradi. Keyin bir kun kirib siz buni sotib kashlongingizga pulni chiqarib olishingiz mumkin. Bu yerda yana partnyori, hozir buni tushuntirib o'tdim, finansi, igra, razvlechenie. Bundan ham pul ishlashingiz mumkin. Bu uchun siz birinchi o'zingiz vivodga pul yig'ishingiz kerak. Masalan, bu yerda lotereya, ruletka, kaliso fortuna, pakupka pulingizdan ketadi va vivod pulingizdan lotereya sotib olishingiz mumkin. Masalan, o'z buni o'ynab ko'rsata olmayman, chunki menda vaqt kam. O'zingiz yana tanish bo'lasiz, surfing qilib ham pul topishingiz mumkin. Surfing qilish uchun surfingga keladigan bo'lsak, bu yerda sizga zadaniya beriladi. Buni qirib, payda necha sekundlik yoziladi va necha serebro berilishi yoziladi. Masalan, bu yerda 60 sekund tomosha qilsangiz agar shunga kirib 32 serebro berar ekan. Bu men qilib ko'rganman, bu beradi. Hozir yana vaqtimiz yo'q. Bu yerda siz o'zingizning masalan YouTube kanalingizni yoki bironta reklamangizni qo'yishingiz mumkin. Bu degani sizdan shu yerda to'plagan pulingizdan ketadi. Necha kun qo'yishingizga qarab, masalan, sizning Telegram kanalingiz bo'lsa, unga odam qo'shilgani uchun siz unga pul to'lashingiz mumkin. Bu pul endi o'zingizning kissangizdan emas, shu igradagi topgan pulingizdan ketadi. Masalan, hozir 20 sekund odam tomosha qilganligi uchun 0,03 rubl so'rayapti. Bu eng kam juda kam bo'ladi pul hisoblanadi, lekin siz uchun foyda. 20 sekund kirib, o'rganib, kanalingizga podpisatsiya qilishi mumkin. Zadaniya bajarib ham pul topishingiz mumkin. Buning uchun siz bironta saytga kirib, registratsiya qilib pul topishingiz mumkin. Zadaniyaga kiramiz. Mana zadaniyalar. Bu yerda aytibdiki, novishi расширение заработка. Ручной bir marta qilasiz, bu 1 soat. Sekin minutliklar ham bor. Masalan, 10 minut. Bu yerda ko'p pul beradi, shu uchun eng kami 10 minut bo'lsa kerak, 30 minut va boshqalar. Men bunisi
videolarımda yana ishonch bo'lgan saytlardan pul topish yo'llarini o'rgatib boraman. Video yoqqan bo'lsa like bosing va yangi videolarimizni o'tkazib yubormaslik uchun podpisatsiya tugmachasini ham bosib qo'yishingizni so'rayman. Bugun siz bilan Xotanov Ozodbek bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Salomat bo'ling.